mashvaray xotinlarda, ayollarda Hazrat Payg'ambar islom bo jon dil mashvaray solim bo'lsa qabul qilaydi. Ammo jamiani basta axtarib ko'ring, tabaqai unosti mashvarasini birta qabul qilaman. Masoili tijoratga bo'lsa, aytadi sharik zindaligim falonning otasi shu kishilarki shular bilan siz tijoratni sharokatdan pesh etmoqchisiz, men shunga rizoyatim yo'q. Onchiki meni ma'lumotim bor, shu kishilar yaxshi kishi emasdi. Bo'lmasinki tijorat bor, sarmoyangiz qo'lingizdan ketsa, o'ltin noqis ayol senga kim qo'yibdi mashvara bermoq? Agar masoili farzandlarini bu qivoliga bo'lsa, falonining otasi shu qizginani shu rafiqingiz ham bo'lsa, valavki shinoqtingiz ham bo'lsa, shularni avlodiga bermang. Men rizoyatim yo'q bas sifati bir ona. Shugina durdona qizimizni shularga bersangiz, oyanda hamisha ko'zidan yoshi kelib to'xtasa va zindaligimizni bu muhabbat va surur va xushallik o'rtadan ko'tarilsa, oxirin aytayotgan gapimiz ham shudiki, ayol toifasi noqisdi, bunga haqqi yo'qki bizlarga mashvara bergidek bo'lsa. Tamom ab'od zindaligimizga qat'an xotin degan narsani mashvarasini olmaymiz. Qurboni bo'lsam Hazrat Rasululloh sallallohu alayhi va sallamda xotin kelib mashvara berdi. Ya Rasululloh, oyoq qinani ustiga bu daraxtni xurmoni tanasiga to'xtagan joyizga millatga va'zi bayon qilasiz. Lihozo agar ijozangiz bo'lsa bir mashvara bermoqchiman. Mashvaram shudiki, bir najjor g'ulomim bor menga, yaxshigina taxt shunday narsalar tuzatadi, minbar tuzataman. Hazrat Rasuli giromi ko'rdilarki mashvarasi solimdi. Sen noqissan, senga haqqing yo'q, mashvaraga haqqing yo'q, sen chikorasan, payg'ambarday shaxsiyatga mashvara berasan. Qat'an bu gapni aytmadilar. In shi'ti, agar xohlasang tuzatgin, fa'amilatil minbar tuzatildi. Birinchi kishining mashvarasi bilanki minbar muqaddas tuzalgandi, u tabaqai ayollardan. Subhanalloh. Ikkinchisi arzish va ahamiyat va mas'uliyat minbarni shillaga bildiradiki, bu payg'ambarning joyida. Bu Rasuli giromi ahkomot shar'iy va ilohiyning hukmlarini millatga bildirayotgan joy. Mabodo oyog'ingni saylab qo'yginki, xiyonat bar makoni muqaddasi Hazrat Payg'ambar islomga bo'lmasin degani bo'ladi.